bugun biz Qashqadaryoda Qarshi tumanida navbatdagi avtopilotimizda mana New Holding TD5 110 traktoriga o'rnashtirdik. Xudo xolasa mana Oltinbek akalar fermer xo'jaligiga keldi, zakaz qiluvdilar. Navigator avtopilotimizni o'zlari test ko'ribdilar mana. Fermer akamiz o'zlari. Mana ish jarayoni, test jarayoni. Shuni haqida bir ma'lumot bersangiz, bizning ishimizga yoqdimi aka? Boshda Zuhriddin bilan biroz telefonlar chiqib topdik. Zuhriddin Agropilot jamoasi bosh vakillari, oldin texnikalari Agropilot bilan ta'minlaydilar. Bizlar telefonlar chiqib dogovor shartnoma kelib qo'yishdi. Mana hozir ish jarayonidamiz. Men o'zim Golstar Agro IMC rahbariman, Qarshi tumanida fermer xo'jaligim. Ishlari zo'r, hammasi 100% javob beradi. Zamonaviy tizimga o'tish vaqti keldi endi. Texnikalar bilan yangi zamon bilan ishlash kerak. Zuhriddin ham katta rahmat, Agropilot jamoasi ham katta rahmat. Bularda hech qanaqa to'lov yo'q. Bo'ldi, shu bilan 2 yillik kafolati bilan garantiya deyapti. Xudo xolasa zo'r. Oxirigacha yaxshi yangi texnikalar bilan birga ishlaymiz. Hech qanaqa 2 yil mobaynida garantiya bor, hech qanaqa bir so'm to'lov yo'q. Men boshqa fermerlarga ham tavsiya beraman, 100% qo'yib, mana Zuhriddin bilan telefonda gaplashib ishni tashkillashtirsa bo'ladi. Qishloq xo'jaligi ishida 100% ishni amalga oldinga surib beradi. Siz davolayapsiz aka? Men 100% garantiya roziman. Sizlardan ham roziman. Texnikalar ishlash faoliyati zo'r. 100% aniqlik bilan ishlasa bo'ladi. Hammalaringizga katta rahmat.